Aziz do'stlar, havolar ham yaxshigina esadi. Ayni, aziz do'stlar, fasad qismini remont qiladigan payt. Mana shu uyimiz, aziz do'stlar, жидкий travertin qilinibdi. Aziz do'stlar, qaranglar, bitta iPhone puliga mana shu uyimiz remont bo'lgan. 1600 dollarga, aziz do'stlar, uylaringizni mana shu chiroyli remont qilgan bo'lasizlar. 1600 dollar, aziz do'stlar. Devorni yaltirashiga bitta baho berasizlar, aziz do'stlar. Devor juda ham dahshat chiqqan, aziz do'stlar. Mana shu ishlarga, aziz do'stlar, usta akalarimiz 10-15 yil garantiya beryapti ekanlar. 3D, aziz do'stlar, polosada bo'lgan bu uyimizni fasoni bitta baho berib qo'yinglar. 12 ta viloyat bo'yicha narxi navolar bir xil, aziz do'stlar. Kvadratlariga kelsak, 8 dollardan 10 dollargacha ekan. Mana shu uyimiz, aziz do'stlar, 8 dollardan bo'lgan. Общий summasi mana shu kattaligi, aziz do'stlar, 200 kvadrat, 200 kvadrat uyimiz 1600 dollarga bitgan, aziz do'stlar. Bemalol sizlar ham telefon qilsangizlar, sizlar ham ularga mana shu chiroyli holatda bitkazib beradilar. 12 ta viloyat bo'yicha narxi navo bir xil, aziz do'stlar. Inshaalloh, solib kanal nomidan chiqarib desangiz, yana sizlarga chiroyli bonuslar bilan qilib beradilar. Usta haqi, material, hamma narsasi ichida 1600 dollarga bitgan. O'ylaymanki, aziz do'stlar, bir noldan like bosishga arziydi bu videomiz. Albatta, pastdagi raqamlarga murojaat qilib, tezda sizlarni zakaz qilsalaringiz bo'ladi. Mana shu summada, aziz do'stlar, sizlarni ham uylaringizga bitkazib beradilar. Salomat bo'linglar.